Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar Arzon savdo kanalidasizlar. Bizda zavod фабричный ishlarimiz bor bu yerda. Xitoy совместный ishlar, bir biridan sifatlari yaxshi bo'lgan ishlarimiz bor. Bular mana резиновый, har xil assortimentlarimiz ko'p. Мужской lar bor, mana мужской тапочка lar arzon variantda 25 000, 30 000 atrofida chiqadi narxi bularni. Ko'rishlar mumkin. Assortiment juda ham serob, bunaqa детский qizaloqlarimizga ham bor. Bu ham quyma резиновый hamma joyi. Xo'sh. Keyin mana bunaqa ishlarimiz bor mana. Ko'pchilik mana shundan so'raydi. Buni nimaga mediklar, shu ishxonalarga yaxshi ketadi bu. Keyin bunaqa arzon tovarlar ham bor. Bularni hammasi Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizga yozib qo'yganman narx-navolari bilan. Kirib ko'rsalaring, man nomer qoldiraman. Agar Telegram gruppani ham qoldiraman. Topolmasalaring o'sha yerda nomerga yozsalar, man sizlarga tashlab beraman kanalni. Har xil variantlarimiz bor. Детский lar bor bu yerda. Размер lari 24 dan 29 gacha, 25, 30, 30, 36 shunaqa bo'ladi. Xo'p, keyin mana bunaqa мужской larimiz bor. Доставка xizmatimiz hamma joyga bor. O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz. Qo'shni respublika Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga ham chiqarib beramiz. Zo'r ketib turgan tovarlar. Hozir bular ko'proq olsalar, скидка lar qilib beramiz. Aytak, kamroq olsalar boshqacha hisob, ko'proq olsalar boshqacha hisob bo'ladi. Arzon мужской tovarlar ham bor. Lekin sifati, качество si вообще zo'r bulardi. Quyma zavod ishlar. Вообще tiniq. Tushib ketdi. Ko'rishlar ham mumkin. Va yozgi, bahorga zo'r ketadi. Yupqa paypoqlar bilan kiyilaveradi. Bunaqalarimiz bor. Ha, bular bor. Mana ulardan mana assortiment juda ham serob. Bular gruppada rasmlar qo'yilgan, lekin tez-tez almashib turadi. Chunki model ko'p yangilik chiqadi. Kimga qiziq bo'lsa, tezda o'tinglar, Telegramda yozinglar. Объем ga ham, bunaqaga ham chiqarib berilaveradi. Xo'p, shu hozircha.